Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Siz bilan gaplashuvmidi? Qaysi til? Shunaqa, shunaqa, qaysi telefon edi? Bunisi. Ikkita ekan, kattasi ekan a bu? Ha? Max. Nechi buni kodi? Kodlarim bir xil 00. Hammasi nolmi? Так, hech qayerda alishmagan a? Yo'q, yo'q. O'zi unaqa идеальный mi? Ha? 100 batareykasi. Ha, 100 ekan, u yangi ekan, ham tepasida ozgincha xoli bor ekan. Коробка lari bormi? Коробка, hamma narsasi bor. Nechi pul so'raysiz endi bunga? 512 tali ekan. Bilmasam, endi nechi pul berasiz? Sal kelishtirib aytaveringchi. Nechi Mana pul bittada berasiz? Xoli bor ekan. Hop. Aytaveringchi, o'zingiz aytvoqinchi. Bilmasam, 1200 lik ketadimi? Yo'q, bu xoli bor-u, sal chiroyli narx qilib ayting. Ha, bilmasam. Nechi pul berasiz? Так, 900 beraman, bo'ladimi? Rozi bo'lasizmi? 1000 so'm bering. Ya uzoq chiroyli narx qilib bering, keldim, keldim olib ketaman. Вот, тем более chiroyli narx deyapsiz. 1000 so'm bersangiz, beraman. 900 bering, 1000 so'm. 900 bering. 1000 so'm. 950 qilsak bo'ladimi? 1000 so'm. 950 qilib beravering. Yo, bersangiz 1000 so'm. А так telefonni uncha ishlatmayman. Просто o'zimga kerak. O'zi Kerak bilinib emas. turibdi, boy ekansiz, o'zi tekinga berib yuborsangiz ham bo'lardi. 17 larni ham bosib yuboribsiz. Xo'p, 1000 so'mga bersangiz. Rozi bo'lasizmi? 1000 so'mga siz rozi bo'lsangiz, berib Men ketaman. roziman. Rozimisiz? Tekshirib olaman, pulni sana beraman.